Zikr qilish uchun inson tahoratli bo'lgani afzal. Tahoratli bo'lsin, qiblaga qarab zikr qilsa yana ham afzal. İşi davomida bo'lsa qilaversin, lekin alohida o'tirib qilaman desa qiblaga qarab qilsin. Va qalbi hozir bo'lsin. Qalbi hozir bo'lsin degani qalbida o'zi olib borayotgan mashg'ulotdan boshqa narsa bo'lmasin. Faqat Allohning zikrimi shu bo'lsin, boshqa narsa bo'lmasin. Tili bilan aytgan narsani dili tasdiqlab tursin. Tilida lafzni aytyapti, dilida bozorda yursa bo'lmaydi. Yolg'onchi bo'ladi, tili diliga to'g'ri kelmayotgan bo'ladi. Ana shu bilan birga imkonini topsa yaxshi vaqtlarni ham ixtiyor qilsin deydi. Zikrni eng yaxshi paytlari bomdod namozidan keyingi paytlar. Quyosh botayotgan paytdagi paytlar. Makoni ham shunaqa qiblaga qarab, masjidda bo'lsa yana ham yaxshi. Muqaddas joylarda bo'lsa yana ham yaxshi. Shuningdek, zikr qilgan inson odoblarini joyiga qo'yib, e'tiqodman qilsa nihoyatda katta va buyuk bir baxtga, saodatga ega bo'ladi. Qalbi poklanadi, ruhi tetik bo'ladi, axloqi go'zallashadi. Ko'p xayr barakalarni o'ziga kasb qilib oladi. Ana shu ma'nolarni biz doim yaxshi bilishimiz kerak. Ularni qo'ldan kelganicha amal qilish. Hech narsani keragi yo'q, mana shu yerda kim nimani bilsa, la ilaha illallohni aytishni bilmaydigan odam yo'q. Aytsin, ming marta aytsin, 10 ming marta, 70 mingta aytsin, hech kim nima qiynalmaydi, lekin savob ko'p. Zikrlarni o'rganish kerak. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom aytadilarki, kim bir kunda 100 marta La ilaha illallohu vahdahu la sharika lahu lahul mulku va lahul hamdu va huwa ala kulli shay'in qodirni aytsa, Alloh taolo uni 100 ta xatosini kechiradi, 100 ta hasanat yozadi, 100 ta baloni rad qiladi va hokazo va hokazo. Bularni hammasi bugungi kunda o'zimiz shaxsimizga, oilamizga, mahalla ko'yga va butun olamga manfaat beradigan xayratlar. Alloh taolo aytadiki, kim meni zikrim bilan mashg'ul bo'lsa, so'rayotganlarni so'ragandan afzalini unga beraman dedi. Ikkita odam turibdi yoki bitta odam Allohning zikrini qilib o'tiribdi, mashg'ul. Qolganlar hammasini qo'lini ko'tarib, Alloh uni ber, Alloh buni ber deyishyapti. So'rovini so'rayapti. Ana haligi zikr qilib turgan Xudoning zikri bilan mashg'ul so'ramayapti. Subhanalloh deb o'tiribdi, la ilaha illalloh deb Allohga nima zikr qilyapti. Haligi so'rayotganlarning hammasini qo'shganda yana afzalini bunga beraman dedi Alloh taolo. Ana zokirlik mana bu narsa. Allohning muhabbatidan boshqa narsada narsa uchun qalbida joy qo'ymaydigan narsa. Bandani bu dunyoyu oxiratini go'zal qiladigan, saodatli qiladigan narsa. Eng muhimi, zokir inson odobli inson bo'ladi. Axloqli inson bo'ladi. Hech kimga zarar yetkazmaydi, hech kimga azor bermaydi, chunki u Allohning muhabbati bilan mashg'ul. Bemazagarchiliklarga, ahmoqgarchiliklarga uning vaqti yo'q. Tili aylanmaydi. Qalbi ko'tarmaydi uni.